ehsonlarda haligi otani o'tkazib qo'yaman o'g'ilni o'tqazib qo'yaman yaqinda bir joyga bordik katta tabarruk otalari bor o'g'illari ham farzandli nevarali bo'lgan kirdilar o'g'ligizdan rozimisiz desam ha mingdan ming roziman o'g'limdan roziman man aytyapman nima qilib rozi qildi sizni nima qildi bir ming dollar pul qo'lingizn olib qo'yib solib qo'ydimi yo'oyo' nimaga rozisiz qanaqa yo yangi to'lov berdim, mana so yo yangi to'lov, to'lommahso berdimi yo masio nimaga rozisiz qanaqaq rozisiz hamma aytganlarini qilyapti b o'g'liz rasvo ekan aytganda qilyaptimi aytganda qilish kerakmi qanaqa farzand u farzand ota aytmasdan qilish kerak yo bilmaymizmi dadamiz nima narsani xush ko'radi qanaqa taomlarni yaxshi ko'radi ishtaha bilan yeydi mana bu ho'l mevalarni qanaqasini yaxshi ko'radi a muhayyo qilayotganlar bor hozir qulbinayi bormi boshqasi bormi sovuq qabra yetmasdan qilish kerak oldiga muhayyo qilishimiz kerak mayli o'shani qo'yganimizda dadamizni bir bi qaray duo qilmasinlar dadam lekin qalblaridan shunaqa yaratganga rizo bo'lib shundoq farzand berganligi o'shani o'zi maqsadimizga yetkazmaydi erta bilan baxtli ketyapmiz kechqurun gap choyxonadan kelguncha otamiz uxlab qolyapti yana erta bilan shu ahvolga ketyapmiz bitta uyda turib uch kun to'rt kinda bir marta ko'radigan farzandlar bor duo so'rang <laughs> dada duo qiling ishga ketesa nima deydi bolam ishlaringni rivojingni bersin omadingni bersin yo'ldagi ofat balokatlardan asrasin duo qilman beshikdaginga duo qilyapmiz hal duoni nimaligidan tsun katta bo'lgin voyaga yetgin ilohim yaxshi ko'sagalarga kuyov bo'lgin to'yingni ko'ray kelin bo'lgin deb duo qilyapmizku duo shunaqa ulug' bir ibodat birodar